Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ala qushchi otaning jilovini darvozada kutib olgan qorovulga tutqazib, hovliga kirdi. Tashqarida ot tuyoqlarining dupuri eshitildi. Uni kuzatib kelgan sipohlar orqaga qaytgan edi. Ala qushchi rasadxonaga qarab yurgan edi, qorovul chol: "Enangiz kelmish, Mavlono", dedi. "Qayda?" "Kitobdorning hujrasida." Kitobdor Miram Chalabiy bo'lib, kecha-yu kunduz kutubxonadan chiqmagani uchun shu nomni olgandi. Enam bu qora tunda ne qilib yuribdi? Ala qushchining xayoli hamon ko'ksaroyda, ustodda edi. U kutubxonaga oshiqar, u yerda yolg'iz o'tirib ustodning gaplarini yana bir o'ylab ko'rgisi kelar, tanho qolishni xohlardi. Ala qushchi istar-istamas rasadxonaning orqasidagi tolib ilmlar yashaydigan bir qavatli binoga burildi. Miram Chalabiy binoning eng chekkasidagi torgina hujrada istiqomat qilardi. Hujrada bittagina sham miltirab turar, Miram Chalabiyning o'zi yo'q. Enasi Tillabibi g'ara-shira hujraning to'rida tizzalarini quchoqlaganicha pinakka ketgan edi. Ala qushchi eshikni ohista yopib, orqaga qaytmoqchi bo'ldi. Lekin Tillabibi uyg'onib ketib, apil-tapil o'rnidan turdi-da, qushday pildirab kelib, o'g'lini bo'ynidan quchoqlab oldi. "Qaylarda yuribsan, butalog'im?" Sahroyi mang'at urug'idan bo'lgan Tillabibining eng suyukli so'zi "Buta, butalog'im" edi. Ala qushchi kulimsirab, enasining yelkasini siladi. "O'zingiz qaydan keldingiz, enajon? Tun yarmidan oshgandir." "Enangni qo'y, butam, o'zing so'yla, ne bo'ldi, ne qo'ydi?" "Neni so'raysiz, enajon?" "Hamma yoqda shum xabar. Sulton Ulug'bek taxtdan qulab tur. Barcha mahramlari, barcha shogirdlari qatl-u qirg'in bo'larmish." Kampir mijjalarida titrab turgan yosh tomchilarini sidirib tashlab, dardli ko'zlarini o'g'liga tikdi. Sochlari oppoq oqargan, yuzlarini qat-qat ajin bosgan bu mushtekkina kampirning nigohi cheksiz mehrga, unsiz bir istirobga to'la edi. Ala qushchi ko'ngli bir xil bo'lib, enasini ohista quchdi. Uni tinchitish umidida beparvo kulgan bo'ldi. "Bu yolg'onni qaysi nobakor topmish, enajon? Nechun kulasen? Butun daha so'zlaydi, butalog'im. Rahmatli otang aytguvchi edi. Sultonlardan olis yurmoq darkor ekan. 40 yil jahongirga mahram bo'lib, uning qarorgohiga mulozimlik qilib, ne ortirdim? Boshimga balo ortirdim, xolos", deguvchi edi. "Qo'rqmang, enajon." "Qo'rqmay ne qilay? Sulton Ulug'bekka shogird bo'laman deb. Ne topding, butam? Topganing kitobmi? Kitob deb befarzand so'qqa bosh o'tasenmi bu dunyodan? Nasib qilsa bo'lib qolar ena. Qachon? Enang o'lgandami?" Odatda Tillabibining bu gapi ala qushchining g'ashini keltirar, hatto ba'zan kampirni siltab ham tashlar edi, lekin bu safar negadir yuragini zirqiratib yubordi. Ala qushchi enasini arang tinchitib, unga to'shak yozib berdi-da, xonadan chiqdi. Tong yaqin. Obirahmat tomondan xo'rozlar qichqirig'i, itlarning hurishi eshitilar, lekin osmon hali yulduzlarga to'la edi. Ala qushchi o'ychan odimlaganicha rasadxonaga kirdi. Eshik ustidagi tokchadan sham olib yoqdi-da, tik zinalardan yurib, uchinchi oshyonaga chiqdi. Bu ajab, u kutubxonaning eshigini ochishi bilan yuragini chulg'ab olgan g'ussa qaygadir to'zg'ib ketdi-yu, xayolini qandaydir yuksak bir tuyg'u asir etdi. Go'yo u kutubxonaga emas, bu chirkin olamdan tamom boshqa, hayotning ikir-chikir tashvishlaridan yiroq, musaffo bir dunyoga parvoz qilgan edi. Jomiyul Ulum atalmish bu xazina 3-chi oshyonaning 2 katta xonasini egallagan edi. Nozik o'ymakorlik bilan yasalgan va yerdan shiftga tegadigan javonlar kitob va qo'lyozmalarga lim-lim to'la edi. Ala qushchi beledagi 2 belbog' oltin va javohirlarni o'rtadagi kursiga shaq etkazib tashladi-da, qo'liga shamni olib, javonlarni bitta-bitta ko'zdan kechirib chiqdi. Mana, o'ng tomonda sadafdek terilgan 3 qator qora charm jildlik og'ir qalin kitoblar.
Bu kitoblar olis Qohiradan keltirilgan. Sohibqiron Amir Temur Qo'rag'oniy Sulton Boyazid Yildirimga qarshi yurish qilganida o'sha tomonlardan olib kelgan. Lekin ular hanuzgacha yaxshi mutolaa etilib, sharh qilinmagan. Ustoz Mirzo Ulug'bek osoyishta davrni kutar, Misriyai Qohiradan, Bag'dod va Damashq madrasalaridan fozillarni chaqirtirib, bu kitob va nodir qo'lyozmalarning mag'zini chaqtirish, ularni sharh ettirish niyatida edi. Uzoq Misrdan keltirilgan bu qo'lyozmalar yonidagi javonlarga Bag'doddan Hikmat xazinasi deb atalmish Xizonat ul Hikmatdan olib kelingan kitob va qo'lyozmalar terilgan. Ularning ko'k, qizil, yashil saxtiyon jildlaridagi tilla suvi yuritilgan guldor bezaklar sham shulasida nafis ziyo sochib tovlanadi. Undan nariroqdagi raxlariga hayvon va qushlarning suratlari o'yilgan naqshinkor javonlarga Chin va Hindistondan keltirilgan noyob kitoblar terilgan bo'lib, ularning har biri ko'k va sarg'ish ipak matolarga o'ralgan. Bundan 5-6 yil muqaddam Shohruh Mirzo vafotidan oldin ustod Hindiston bilan Chindan tilla evaziga 2 katta allomani chaqirtirib olgan edi. Hind fozili ko'p o'tmay foniy dunyoni tark etdi. U hatto hind munajjimlari yaratgan mashhur Siddhayitaning tarjimasini ham nihoyasiga yetkaza olmadi. Chin mochindan kelgan gapdon ko'sa alloma esa Ulug'bek madrasasida bir necha yil fors va turkiy tillarni o'rgandi. Arabchadan tahsil oldi. Nihoyat turkiy tilda bidir-bidir qilib so'zlaydigan ham bo'ldi. So'ngra Chindan keltirilgan bir qancha kitoblarni forsiy va turkiyga tarjima qildi, lekin u ham ishni nihoyasiga yetkaza olmadi. Ilmni sog'indim deb Chinga otlangan savdo karvoni bilan o'z yurtiga jo'nab ketdi. Undan qadimiy Chin mochin munajjimlarining forsiyga tarjima qilingan 3 jild kitobi qoldi. Xonaning to'ridagi chetlariga tilla tasmalar qoqilgan javonlarni Movarounnahr fozillarining kitoblari yu nodir qo'lyozmalari egallagan. Bu kitoblar va qo'lyozmalarning har biri alohida ishlov berilgan yashil va feruzarang charm bilan jildlangan. Har bir jildga muallifning muborak ismi shariflari zarhal harflar bilan bitilganki, mana hozir shamning hazin shulasida go'yo so'nmas yulduzlarday yaltirab turibdi. Ana, eng tepada Abu Abdulla Muhammad ibn Muso Xorazmiyning 6 jildlik tabarruk asarlari qator turibdi. Rivoyatlarga qaraganda, bu kitoblarning 3 jildini allomalar sarboni Mavlona al-Xorazmiy hazratlari o'z muborak qo'llari bilan bitgan. Ular go'zal Bag'doddan, mashhur Baytul Hikmadan olib kelingan. Uning yonida Jomiyul Ulum atalmish Abu Ali ibn Sino hazratlarining tibbiyot masallariga oid 20 jildlik Kitob ush-shifosi va yana kamida 10 jildlik Kitob un-najot asarlari va nihoyat 3 jildlik she'riy asarlari terilgan. Ularning yonida Mavlona al-Farobiyning 16 jildlik donishmandlik majmualari, fozillar fozili jannatmakon Abu Rayhon Beruniy hazratlarining hammasi qizil saxtiyon jildlik kitoblari oltinday jilolanib, yarqirab turibdi. Ul zoti sharifning faqatgina bir asari, Koinot sirlariga bag'ishlangan Al-Qonun al-Mas'udiy degan asarigina firuzarang jild qoplangan. Ustod buyuk allomaning bu kitobini ko'p mutolaa qilar, shuning uchun ham uni boshqa kitoblar orasidan tez topib olish niyatida firuzarang jildga o'ratgan edi. Undan pastroqda donishlar donishi Ahmad ibn Abdulla Marvaziy, riyoziyot ilmining piri Ahmad bin Muhammad Farg'oniy va Mavlona Abul Vafo as-Samarqandiy, munajjimlar sarvari G'iyosiddin Jamshid ham Nosiriddin Tusi, uning yonida jannatmakon ustod Qozizoda Rumiyning pur hikmat asarlari terilgan. Har safar Mavlona Qozizoda Rumiy, pokiza ruhlari Gulshan-i Baqoda masrur bo'lg'ay, bu ilm maskaniga kirib, bu javon oldida to'xtaganida kitoblarga qo'l uzatishdan oldin ko'zlarini yumib, lablari pichirlab duo o'qir, so'ng tanlagan kitobini olib qosh ko'zlariga surtar, labiga bosar, shundan keyingina kitobini ochib mutolaaga kirishar edi.
Ustod o'zigina emas, bu dargohga qadam qo'ygan har bir talabadan shunday qilishni talab etardi. Ala qushchining ko'z oldiga yana o'sha iliq bahor kuni keldi. Esida bor. Mavlono Qozizoda Rumini Mirzo Ulug'bek o'zi boshlab kelgan edi. U mahalda a'lo hazratlari ayni kuchga to'lgan, yosh, iqtidorli yigit edi. O'zi ham egnidagi zarrin libosi, boshidagi simobiy dastori, butun shiddatli qiyofasi bilan yonidagi barcha ayollardan ajralib turardi. Shu boisdanmi, a'lo hazratlarining yonida ustod Qozizoda Rumiy yana ham nimjonroq va ojizroq ko'rinardi. Lekin bu nimjongina oppoq cholning vujudidan allaqanday ichki bir ziyo, kishini o'ziga rom qiluvchi bo'lakcha bir mehr yog'ilib turardi. Mavlono bilan Mirzo Ulug'bek chinor soyasidagi baland kursilardan joy olishdi. So'ngra ustod Qozizoda Rumiy on hazratning iltimosi bilan zarbof matoga o'ralgan qalin kitobini ochib, riyoziyot ilmi hamda bu ilmning falakiyotni o'rganishdagi o'rni to'g'risida bahs yuritdi. Ala qushchi ustodning riyoziyot ilmiga bag'ishlangan bu pur hikmat kitobini madrasada ko'p mutolaa qilgan edi. Lekin mutoladan olgan zavqi bir bo'ldi-yu, Mavlononing o'z og'zidan eshitgani bir bo'ldi. Ustod murakkab riyoziyot masalalarini shunday muloyim ovozda, shunday tiniq bir mantiq bilan yechib berdiki, ala qushchi go'yo risola emas, ajib musiqa tinglayotgandek erib ketdi. Faqat ala qushchi emas, Mirzo Ulug'bek bilan birga kelgan barcha ayollar va barcha ilm ahli va hattoki ilm fandan uzoq arkoni davlatlar ham boshlarini egib, chuqur sukutga cho'mib eshitdilar. Nihoyat ustod kitobini yopib, a'lo hazratlariga qaradi. A'lo hazratlari Mavlonoga tashakkur bildirib, hamon sukut saqlab o'tirgan ayollar va talabi ilmlarga yuzlandi. Chehrasiga allaqanday mahobat bag'ishlagan kalta, qalin soqolini silab, ustodning kalomi ayon bo'lgan bo'lmaganini so'radi. Mirzo Ulug'bekning so'rog'iga biror kimsa javob bermadi. Madrasa sahnini to'ldirgan xaloyiq boshini xam qilib, churq etmay o'tirardi. Mavlono Qozizoda Rumiy xafaqon bosh chayqadi. Mirzo Ulug'bek esa miyig'ida kulimsirab qo'ydi. Shunda ala qushchi iymanibgina o'rnidan turdi va qisilib qimtinib, unga hamma narsa ayon ekanini izhor qildi. Mavlono Qozizoda Rumiyning ko'zlari charaqlab ketdi. Mirzo Ulug'bek esa ilmi riyoziyot va handasa borasida ust-ustiga savollar berdi. Ala qushchi avval tortinib, keyin esa xiyol dadillanib, hamma so'roqlarga javob berdi. Shundan keyin Mirzo Ulug'bek uni yoniga chaqirib, avlod ajdodini, qaysi madrasada, kimlardan ta'lim olganini surishtirdi. Ustod Qozizoda Rumiy esa mayin soqoli bilan uning yuzini silab, peshonasidan o'pdi. Ala qushchi bu istaliklardan ko'ngli bir xil bo'lib, to'rdagi xonaga o'tdi. Bu xonaning devorlariga ham bezakli javon yasalib, yerdan shiftigacha kitob terilgan. Faqat qibla tomondagi devor bo'sh. Unga on hazratlarning samovot jadvallari osilgan edi. Misriyai Qohiradan keltirilgan qalin ipak qog'ozga tushirilgan zarhal nuqtalar, yulduzlar surati qorong'ida xuddi chinakam osmon u chinakam sitoralarday yarqirab, ajib bir manzara kasb etgan edi. Jadvalning tagidagi tilla suvi bilan bitilgan sharhlar va har xil ko'rsatkichlar esa simobday yaltirab turardi. Xonaning to'ridagi har xil usturloblar yoniga baland suyanchiqlik ikkita yumshoq kursi qo'yilgan. Mirzo Ulug'bek kechalari shu yerda o'tirib, mutolaa qilishni suyar, suyukli jadvali ustida ham shu yerda ishlar edi. Ala qushchichi, axir to'rdagi devorda ajib manzara kasb etib, yaltillab turgan bu koinot surati, bu murakkab jadvallarning bunyodga kelishida uning ham, ala qushchining ham xizmatlari bor.
yolg'iz jadval emas. Bu nodir xazina. Ummondan javohir qidirgan g'avvos mashaqqati bilan topilgan bu pur hikmat asarlarni yig'ishda ham ali qushchining mehnati va zahmati bor. Ana, jadvallarning yonida, burchakdagi javonda, Mirzo Ulug'bekning 6 jildlik tarixiy asarlari yonida uning ali qushchining ham kitoblari turibdi. Nahot bu noyob xazinadan umrining eng ongli, eng ma'sud damlari o'tgan, unga mushohada lazzatini bag'ishlagan, yolg'on dunyo g'urbatlarini esidan chiqarib, falakiyot olamida erkin suzishga o'rgatgan bu munavvar maskanidan ayrilsa. Boya ustod aytgan bid'at va xurofot maddohlari uni rindona kayfiyatlar og'ushida qolgan osiy banda deb o'ylashadi. Ala qushchi esa shu dargohni deb, shu ilm durdonalarini deb barcha foniy dunyo lazzatlarini tark etdi. Hatto nogiron enasini yum-yum yig'latib, uylanmoq va farzand ko'rmoq baxtidan mahrum bo'ldi. Nahot endi 40 dan oshib, bebaqo umrning oxiri ko'rinib qolganida bu ziyo maskanidan ayrilsa, ayrilganda ne qiladi? Qarigan chog'ida qayga boradi? Ala qushchining qalbini hazin kuyday tiniq bir mung chulg'ab oldi. Bu mung, bu hazin kuy dilining eng nozik torlarini ohista chertib, ko'nglida qandaydir xasta, notavon hislar qo'zg'atdi. Go'yo u bu yorug' dunyoda yolg'iz qolgan, hamma undan yuz o'girgan, hamma uni tashlab ketgan edi. To'satdan u lablarida nordon bir ta'm sezib xushiga keldi-yu, qo'lidagi shamni balandroq ko'tarib, chor atrofga qaradi. Kitoblar, kitoblar, kitoblar. Yo'q, bu kitoblarni 10-15 emas, 100 sandiqqa ham sig'dirib bo'lmas. Bas. Ustod bu noyob asarlarning ichidan eng nodirlarini, qimmatbaho toshlar orasidagi lal va injularni aytibdi. Lekin bu sandiqlarni kimga yasatadi? Oltin va javohirlarni qanday sarf qiladi? Bu nodir xazinani qayerga yashiradi? Ala qushchi o'ylab-o'ylab shu bugunoq Mavlona Muhiddinning huzuriga borish va uning otasi Hoji Salohiddin Zargar bilan maslahatlashishga ahd qildi. U o'ychan odimlab birinchi xonaga chiqdi. Belboqqa tugilgan oltin va javohirlarni xontaxtadan olarkan, piyoladay-piyoladay quyma tillalar qo'lidan sidirilib tushib, gilamda yumalab ketdi. Sochilgan lal va injulardan nimqorong'i xonada yulduzlar charaqladi. Ala qushchi bu boylikni qayerga yashirishini bilmay uzoq turdi. Nihoyat eshik ustidagi qalin kitoblarning orqasiga yashirdi. Keyin tashqariga chiqib, tahorat oldi. Ertaroq bo'lsa ham bomdod namozini o'qib, chakmonini kiydi-da, enasidan xabar olib turishni qorovulga topshirib, rasadxonadan chiqdi. Ufqdagi tog'larning usti g'ira-shira oqargan, lekin osmonda sirak bulutlar orasida hamon milt-milt yongan yulduzlar ko'rinardi. Etni junjiktiruvchi sovuq shabada esar, yo'l bo'yidagi daraxtlar hamon tundagiday egilib eshilar, ro'paradagi bog'i maydon daryoday shovullar edi. Odatda Shabon oyi bunday sovuq kelmas. Samarqand bog'lari nafis qizil qirmizi rangga bo'yalib, iliq kuz oftobida mayin tovlanib, erkalanib yotardi. Har kuni bu mahalda qovun tarvuz ortilgan chetan aravalarda dehqonlar o'tar, eshaklariga savat-savat novot rang uzum ortgan bog'bonlar, qip-qizil yongan choynakday-choynakday anorlar, nashvati noklar solingan tog'oralarni boshlariga qo'ygan yigitlar bozor tomon shoshilishar, suruv-suruv qo'ylar, gohida esa qo'ng'iroqlarini jangir-jungur qilib tuya karvonlari o'tib qolardi. Bugun katta yo'lgina emas, chetan va paxsa devor bilan o'ralgan bog'lar, hovlilar, uylar hammasi jimjit. Go'yo Dorussultona Samarqand tahlika ostida qolganini odamlargina emas, parranda va darrandalar ham sezganday, na qushlarning sayrashi eshitiladi, na qo'y-qo'zilarning marashi.
Hatto itlar ham pana-panaga kirib ketganga o'xshaydi. Alaqushchi Qusam ibn Abbos maqbarasidan o'tib, chapga burilganda oldinda, Registon tomonda, yo'q, undan ham narida, Ko'ksaroy maydonida nog'oralar gumburladi. Nog'oralarga karnaylarning narasi qo'shilib, yer u ko'kni larzaga soldi. On hazrat otlanib tur. Alaqushchi xayolan ustodiga omad tilab, yuziga fotiha tortdi. U tosh terilgan katta ko'chaga chiqib, masjidi jomiyaga burilganda, orqadan shohizinda qabristonining ro'parasidagi xonaqoq tomondan "Yo Alloh, do'st, yo Alloh" degan nido eshitilib, bir to'da darveshlar ko'rindi. Ignilarida janda, boshlarida echki terisidan tikilgan uchlik quloq, qo'llarida isiriq tutatilgan kachkul. Darveshlar ko'zlarini yumib, boshlarini bir me'yorda tebratishib, jazava bilan zikr tushib kelishardi. Yo Alloh do'st, yo Alloh, haq do'st, yo Alloh, foniy dunyo deganlar, taqvoni tark etganlar, hamd va sano demasdan kayfi safo deganlar, gunohiga adad yo'q, tongla mahshar madad yo'q. Yo Alloh do'st, yo Alloh, haq do'st, yo Alloh. Qalandarlar isiriqning o'tkir hidini taratib, bir me'yorda chayqalishib, Yohu hu laganlaricha Alaqushchining yonidan o'tib ketishdi. Alaqushchi o'zini chetga olib, ularni o'tkazib yuborarkan, eng orqada ketayotgan, qop-qora soqoli ko'ksiga tushgan, ko'zlari yonib turgan barvasta darvish o'g'irilib qaraganini ko'rdi-yu, yuragi shig' etdi. Bu o'sha kechasi ustod so'ragan Qalandar Qarnoqiy degan darvish edi. Qalandar Qarnoqiy unga bosh irg'ab bilinar bilinmas ta'zim qilganday bo'ldi. Alaqushchi uning yag'rindor baquvvat qaddi-qomatiga, juldiri chiqib titilib ketgan xirqasiga tikilganicha to'xtab qoldi. So'ngra bir-bir bosib, masjidi jomining yon tomonidagi tor ko'chaga burildi. Qalandarlarning "Yo Alloh do'st, yo Allohsi" uzoqlashib borar, lekin Alaqushchining ko'z oldidan darveshning sersoqol yuzi, allaqanday dardli nigohi ketmas edi. Qalandar olis Yassi shahri, to'g'rirog'i Yassi yaqinidagi Qarnoq qalasidan edi. U bundan qariyb 20 yil muqaddam Qipchoq xoni Baroq o'g'lon Sig'noq va Yassini bosib olgan yili bir guruh yigitlar bilan Mirzo Ulug'bekdan madad tilab kelgan edi. O'sha yili Sayxun bo'ylarida Baroqxonga qarshi bo'lgan jang jadalda Qalandar mislsiz jasorat ko'rsatib, ustodni o'limdan asrab qolganlardan biri bo'lgan edi. Lekin bu yurishda uning eng aziz do'stlari, Yassi va Sag'noq yigitlari halok bo'lgan. Shu boisdanmi, yo Mirzo Ulug'bek qattiq mag'lubiyatga uchrab, Yassi g'animlar qo'lida qolganidanmi? Xullas Qalandar sipohilikni tark etib, ilm-fanni ixtiyor etgan edi. U sipohi kiyimlarini madrasa toliblarining saropolariga almashtirib, boshiga dastor o'rab, madrasai Ulug'bekda Alaqushchi bilan Mavlona Muhiddin qo'lida tahsil oldi. Ilm sohasida ham ko'p zukko chiqib, ustodning mehriga muyassar bo'ldi. Xususan, Turkiyada ko'p nafis she'rlar bitdi. Ammo bu orada falakning o'yinini qarang. O'z ustozi Mavlono Muhiddinning qizi Xurshida Bonoga ishqi tushib qoldi. Mavlono Muhiddin odamiylik qilib, shogirdini kuyov qilishga rozilik bildirdi. Ammo otasi Hoji Salohiddin Zargar faqir shoirni suyukli nevarasiga nomunosib topib, shoirning rayini qaytardi. Shu serzavq dilka shoir to'satdan o'zini hammadan olib qochadigan bir zohidga aylandi. Sal o'tmay u madrasani tark etib, gadolikka yuz tutdi. Bu voqeadan keyin Alaqushchi uni bir necha bor ko'rgan edi, lekin Qalandar ustodini ko'rsa ham ko'rmaganlikka olar, ko'zlarini yumib, quloqlik boshini tebratib zikr tushganicha o'tib ketardi. Bugun nechundir o'g'irilib qaradi, bosh irg'ab ta'zim qilganday bo'ldi. Bu ta'zim kamoli hurmatdanmi yo bilaks tahdid ishorasimi? Olisda Ko'ksaroy tomonda hamon nog'oralar gumburlar, karnaylar suron solardi. Ko'chalar, guzarlar hamon kimsasiz, osuda.
Odatda bu mahalda katta charm meshlarini bo'yinlariga osib olgan meshkopchilar ko'chaga suv sepib, farroshlar hamma yoqni yoq tushsa yalagudek qilib, supurib sidirib qo'yishar, so'ng ko'chaning ikki yuzidagi rasta-rasta do'konlar ochilar, temirchilar qoralarga saksovul, ko'mir qalab, gup-gup bosqon urar, norg'ul, pahlavon jussa taqachilar osmonga sapchigan asov otlarni zorlik kishnatib taqa qoqar, sangtaroshlar marmar toshlarni cho'kichlab naqshinkor buyumlar yasashar, charxchilar uchqun sachratib pichoq va oybolta charxlashar, suyaktaroshlar qilich va xanjarlarga qimmatbaho dasta yo'nishar, gilamdoz va shohchilar, sandiqchi va beshiksozlar, duradgorlar, kulollar, chilangarlar, misgarlar ishga kirishar, hamma yoq taraq-turuq bo'lib ketardi. Bu paytda nonvoylar non yopishga, holva furushlar holva, somsapazlar somsa, kabobpazlar kabob pishirishga kirishar, havo issiq, non va somsa, piyoz va kabobning tutun aralash achchiq va xushbo'y hidiga to'lardi. Hozir esa do'konlar berk, hamma yoq suv quyganday jimjit. Thank you.